Bizda Yevropa gazda Lab avtomobili, Cobalt avtomobillariga metan gazlar o'rnatib berilyapti. Vikor brendi ostidagi O'zbekistonda ishlab chiqarilgan eng yaxshi sifatga ega metan gaz ballonimiz kranini qotirish jarayoni mana Cobaltga yukxona qismiga mustahkam chanaga chiroyli qilib o'rnatib berilyapti. Cobaltga oldi jihozlari, blok boshqaruvi, ya'ni miyasi Yevropa gaz brendi Basiko 24 ga 4 o'rnatib berilyapti. Reduktori eng yaxshi sifatga ega reduktorlarimiz, mana ko'rishingiz mumkin. Buni birga bir подделка versiyalari ham chiqib ketgan hozir. Salgina narxlari arzonroq chiqadi. Bu farsunkamiz итальянский Rail farsunka, eng yaxshi sifatga ega bu ham. Hammasi eng sifatli jihozlar bilan o'rnatib berilyapti. Bu yoqda Lab avtomobilimizga 65 litrlik metan gaz ballonimizni o'rnatib beryapmiz. Mana reduktorini ko'rishingiz mumkin. Real brendi asos Vicor brendi asos nimasida, nomi ostida chiqadigan eng yaxshi reduktorlarimiz bilan o'rnatib berilyapti. Bakini sal o'rtaroqda turadi, заводской da. O'rta orqaroqda turadi, o'rtaroqqa siljitib, kuzovni, Laboni kuzovini umuman teshmasdan tag qismiga угольник berib, chiroyli qilib, запаска si ham tushadigan qilib o'rnatib beryapmiz. Hamma jihozlarini eng yaxshi jihozlar bilan o'rnatib beryapmiz. Bu yoqda Damas avtomobilimizga metan gaz ballonni o'rnatib berdik, propanini yechib, mana turish holatlari. Azizlar, tanlovda adashmanglar, eng yaxshi sifatli jihozlarni bizning Yevropa gaz servis ustaxonamizda o'rnatishingiz mumkin. Videomiz yoqqan bo'lsa, layk bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Azizlar, kimga shunday sifatli xizmatlarimiz kerak bo'lsa yoki o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, pastda raqamlar qoldiramiz, bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Cobalt avtomobilimizga Buxorodan kelgan akamizga 90 litrlik metan gaz ballonni bagaj qismiga chiroyli qilib o'rnatib berdik. Chiroyli mustahkam chanalarga, oldi jihozlariga Yevropa gaz brendi blok boshqaruvi Basika 24 ga 4 va reduktori original X reduktorlari bilan o'rnatib berdik. Bu идеальный reduktor. Buni birga bir подделка variantlari ham chiqqan. Original заправочник, original farsunka итальянский Rail firmaniki, ikki o'nlik tezkor farsunkalarimizdan hid chiqarmaslik uchun har фагимик shalanglari bilan o'rnatib berdik. Azizlar, sizga ham shunday sifatli xizmatlarimiz kerak bo'lsa yoki o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, pastda raqamlar qoldiramiz, bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin.